Qani aka, tushunchi, bir savdolashaylikchi aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Aka, qorda savdo qilgan yaxshi aka. To'g'risida haqiqiy jaydari bo'ladi. Shunaqa. Nechinchi yil bu? 2019, заводской gaz. Zavoddan gaz chiqqan 4 поколение, 3 qo'yib qo'yganman. Пробег ichi? Полный шумка bo'lgan, 210 ming bo'lgan пробег. Shu Краска sichi? Краска si masjidda пятно si bor, keyin моментальный пятно si bor. Orqa крыло da ozgina tagidagi nimasi пятно si bor. Ha, bu крыло, mana bu eshik pasti, nari tomon крыло. Ha, hatto eshik полный sepilmagan, mana shu ozgina bor. Men o'zimda nima bo'lmaganligi. Шумка bo'lgan, ha? Ha. Xo'p, шумка bo'lgan. 210 ming yurgan. 210 ming yurgan. Xo'p, holati yaxshi xullas. Генеральный beriladimi, berilmaydimi? Генеральный hammasi bor. Ya gap yo'q Berilaveradi. aka. Shunda 5 oling aka. Necha pulga berib yuborasiz, xudo xolasa? 7,5 ming deyapman endi, 7,5 Aka, ming bo'lsa 7,5 ming bo'lsa, 7,5 ming. 7,5 mingga lekin yaxshi. Deyib, sal qimmat lekin aka. 7,5 mingga sal qimmat. Agar Bahrom aka, nima deysiz? 7 mingga. Bering aka, qo'yaylik. 7 mingga. Bering, 7 bering aka, ming. Bering. Yo, 7 mingga. Шоколад narx bo'ladi, xos sotiladi aka inshaalloh. Ya qorda zo'r bo'ladi, bering. Rost ekan. Qor qarang, layli qor yog'sin. Boy akalardan bitta Mas'ul. Layk bosib yuboring. Sizlar uchun bora xizmat qilamiz. Borib, bitta layk tirs tirsa bo'ladimi aka? Yo, 7 mingga. Nechi pul qilib berasiz? Bo'p. Dangal bitta gap gapiring, bo'ldi. 7200 bo'lsa beraman. Taqalgan to'g'risi. Aka, 7200 emas, 100 dollar qo'shdim, 7100 ga baraka. Qo'yib Bering yuboring. Bo'ladimi aka? Bering. Bering. Hamma. 7100 dollarga 2019, mexanik коробка da, 3 pastda diskari ham taqib qo'yishgan ekan. Salonni ham bitta oling, operator. Ya zo'r narx bo'ldi haqiqatan. Шумка пумка hammasi bo'lgandan keling, ishlarni ham oling. Mana 7100 dollarga сразу videoga layk bosingda, Gentra olaman degan do'stingizga, ha boy akam, ya ukangizga olib berib yuboring shu mashinani, arzimagan pul bo'lib ketdi. Bosinglar gazini.